Menga qara, uyga mehmon kelganda oldiga chiqib o'tirsang bo'lmaydimi? Har 3 kunda keladigan odam mehmon emas. Oilamiz a'zosi oyi. Shu amminam bizdan umid qilib yordam so'rab kelibdi. Pulimiz bo'lsa bor. Yordam qilsang nima qilibdi? Qarindosh, jigarimiz-ku axir. Xo'p, jigarimiz bo'lsa, unda nimaga faqat siz adamga yomonlardilar? Keyin kelib adam sizni nima qilardilar? Ayamasdan urardilar. Homilador paytingizda ham kalta yeganingiz esizdami? Homilangiz tushib qolganda qancha licheni olib, больницаdan chiqmagansiz esizdami, oyi? Hamma holatingizni men ko'rganman o'shanda. Siz ular uchun oddiy kelin bo'lishingiz mumkin. Lekin men uchun bir olamsiz. Meni onamsiz. Nech pul so'rab kelibdilar? $300. Nimaga kerak bo'lib qopti? Qizi больницada ekan. Eri urib homilasini tushirib qo'yibdi. Buni oyi qaytar dunyo deyishadi. Jigarliga mehrli bo'lish kerak bolam. Men qarindoshlarimdan siylay rahim uzmoqchi emasman. Bu so'ragan pullari bo'lganda qaytararlar. Qaytarmasalar ham roziman. Lekin bir narsani bilib qo'ying. Mehr qozoniladi. So'rab olinmaydi oyi.